Salam, ekran aldidagi ko'rman do'stlar. Naq maydondagi ustozlar, shundaqla tomoshabinlar. Ushbu damlarda huzuringlarda bo'layotgani Urumchi radio televiziya stansiyasi bilan Xinjiang Tilak mablag' silish boshqarish chekti sherikti birlikda uyushtirgan cho'ng tipdagi televiziya tor universal san'at programmasi 7-qaror Vojun Yipak yo'li sadosi. Men riyosatchi Umidvor Mahmud. Xinjiang Vojun so'z chekti sherikti programmamizning tajdorligini oldi. Programmamizni Xinjiang miras sherikti alohida talab qildi. Programmamiz bilan Xinjiang Kamal so'z chekti sherikti strategik hamkorlashdi. Programmamizni Xinjiang boshbarmoq dehqonchilik mahsulotlarini echish cheklik mas'uliyat sherikti alohida qo'lladi. Xinjiang Ramnidar xalqaro so'z chekti sherikti programmamizga yaqindan yordam berdi. Navbatdagi numar 2340-numar. Mübarək bo'lsin Ansar. Rahmat. Bir kunlarda o'zingizning Yipak yo'li sadosining 7-qaroriga mahir bo'lib kelib qoldigingizni o'ylaganmidingiz? Yo'q. Unda hozirgi hissiyotingizni bir anglab baqsam? Hozirgi hissiyotim jiddiylish. Lekin ifodangizning yaxshi bo'lishini umid qilamiz. Barliq mahirlar bilan sizga omad tilaymiz. Xayrat qiling. Marhamat. Yaxshim sizlar ismim Ansar ekan. Yurtimiz Oqsuv-Shturpan. Hozir turish o'rnim Sanjining Go'chonayisi bo'ldi. 7-qaror Yipak yo'li sadosi programmasiga qatnashishdagi sababim bo'lsa, ortiqchiligini bir namoyon qilib, o'zimning nechilik naqsh etishda talentim borligini bajariy qildirib. Gülsem veslını bir küsetmedim, keldisem hiç gayrılık bir gelmedim. Yürüdüm aşkı utunda dağlını yangını yılhan gıpırsa vermedim. Yürüdüm aşkı otunda dağlanıp vay dağlanıp yangılı yılhan gıpırsak vermedim. Hasretim toldu şu aşkның camığa, ne kılay halim için ki sezmedim. Öptüm toldu simayın ay bilen tan etip bir rat yanımga yetmedi. Öptüm toldu simayın ay bilen tan etip bir rat yanımga yetmedi. Güldüsem candan idini ahuru, böyle beskemini yad etmedi.
yok gelgen bilen yar akıvet Menzili gülzargı başlanıp ketmedi Gülsü yok gelgen bilen yar akıvet Vay akıvet Menzili gülzargı başlanıp ketmedi Menzili gülzargı başlanıp ketmedi Rayonimiz karxan sahasida oldin qator turadigan Xinjiang O'chun suv chekish şirkati O'chun g'ortamlik gazliq ichimligi mahirlarga omad tilaydi. Yaxshimisiz ustozlar. Men Sanji Go'chondan keldim. Yurtim Aqsuv Ishturpan. Bu yil 24 yosh. İsmim Ansar. O'zing nima kasb bilan? O'zim hozir shu kasb qilib bo'lsam. Şeyler o'rildi. Sizlar o'rilgandan keyin bu bola yerda qolmaydigan his qildim o'sha an. Men atqanchilik qilmasam bo'ldi. Pek yaxshi edi. Hattoki siz izlayotgan ovoz chiqqanda his qilib qoldim. Rahmat. Durus. Naqshanga rahmat. Rahmat ustoz. Payz etding. Rahmat. Payzing bilan etding. Va bu naqsh kimning naqshi? O'rkash Turg'un. Ha, O'rkash Turg'un. O'rkash Turg'un. Bo'ldi, O'rkash Turg'un deydi-ku aqcha. O'rkash Turg'un. Siz san'at maktab o'qiganmi yoki bir kasbda yoki qanday? San'at maktabida o'qimagan. Ammo lekin Ansar men ovozingga, naqshi o'rinlashdagi qobiliyatingga, hissiyotingga chin ko'nglimdan qoyil bo'lib, sen uchun bir chiroq yondirdim men. Bizningki Ramleydar rivoyat guruhiga kelishingni qarshi olamiz, lekin mening guruhimdimi asos jihatdan kuchlik mayirlar yig'ilib qoldi, sen bilsa ko'nglingga ayon. Qarshi olamiz, lekin cho'qim men tiyojang qilib men shu o'rinni ola olayman deydigan ishonch bo'lsa, biz qat'iy qarshi olamiz. Naqshang rahmat. Aldı bilen pek chiroyli aytdingiz. Muborak bo'lsin. Bizning guruh to'shqil uzoq bo'ldi. Necha qatam mashundaq pigilar bo'ldi. Bola almashtirishlar va yoki qatnashib u bosqichdan o'tolmasliklar bo'ldi. Shunga men bek xohlayman bizning guruhga kelib, Zoirkam degandek siz shu ma'lum bir odamni tanlab, ma'lum bir mayrini tanlab, ashuni yengib o'tish ishonchingiz bo'lsa bizning guruhga kelsangiz bo'ldi. Biz sizni o'zimizning qo'ldan kelishicha tarbiyalab ketishga ko'zimiz yetadi. Shuna mening guruhimni sen o'zingga bir tiyojang qilib beqishingni tavsiya qilaman inim. Rahmat ustoz. Navbatda mana shu chiroq aylantirgan ustozlarga chin ko'ngildan rahmat aytaman. Yana misha o'tirgan aylantirmagan ustozlarga chin ko'ngildan rahmat aytaman. Jafo chekdingizlar. Rahmat. Yana shuningda do'st birodarlarimga, urug'-tuqqanlarimga rahmat aytaman. Rahmat. Bisil. Navbatda mening tanlamoqchi ustozim Mayli kavap yang, mayli xogo yang, mayli mayli qiza yang. O'chun g'ortamlik gazliq suyi. Bir yilning har faslida bahuzur iste'mol qilsangiz, ixtiyorsiz o'chunni deb qolasiz. O'chun g'ortamlik gazliq suyi. Kamiljon ustoz. İpek yolu sağdasın, süygünün yok şigrasın, kuş havazla seydasın. Xo'sh, inim shu guruhdagi Jiroqlar nazar silib, Ashqisdan boshqa xohlagan bolani tanlab tiyojang qila. Az gullik chapan kiygan. Muradın gayetin muyan, Jürgümge dertni silip, Jürgümge dertni silip, Birla sana bergenden köngül söygenim, Bilmey kaldım söygünümni. Candım keçtim canım bile, Sensiz hakkınım boldu Allah,
sen yüreğim, sen mehbubem, men g'ayratdan kechgaysan mujodat kechdim canım bilan sensiz tortqinim bo'ldi Allah. Xo'sh, Kamil ustoz. O'ng taraf Ansar, sol taraf Zikriya. Qani, sizning tanlashingiz? Yüreğimni elemde koydum degan naqsh keladi menga. Yig'lab turib kechmoqchi bo'ldim degan. Zikriya inim bu mening. Üzərimdən inisidim çağırlıq inim bu. Şunda bu biz hem de bana akı kulap ütəqətqini biz uzun bo'lib ketdi. Sen mening мәңгілік inim işkənlikə o ayan. Sen yani bizden yenimizde boldun, bizden gruppa davamlıq boldun. Sen bir erkek. Muş orunni muş dostdan ütünüp biremse. Tavakkalana bizden gruppa git valla. Oda qo'sa, Ansar ütünüp bireleysen. Muborak olsun. Baş parmak grupsiga muqim a'zo bo'ldingiz, berib o'tirsangiz bo'ldi. Qani, marhamat. İpek yolu sadası, suygunun yok şidrası, hoş havazla seydası, İpek yolu sadası. Xo'sh, unda qo'sh ustozlar. Yana o'xshashlar. 5 sekund vaqt sizlarga berildi. Ta'tir sinoq rasmiy boshlandi. 5 4 3 2 1. Nayt afsus, sizni ko'pdan-ko'p rahmat. Ko'ngil so'zingizni mening mishay kelishimim men uchun cho'ng bir natija deb o'ylayman. To'g'ri. Mishay kelishim bek cho'ng bir natijaga men shu sahnada dadamga, anamga, shunaqla ayolimga, qarindoshlarimga bir rahmatimni bildirasan. Sizlarga ko'p rahmat. Növbətdə səhnəmizə çıxdığan Mahir bolsa 1291 numaralı Mahir. Hoş geldiniz Abduxaliq, mübarek olsun. Qaysı malım men üçün orunduq aylandıra deb ümitlərini kütüb geldiniz? Kim bolsa mayli qo'sh qilib. Qaysı malım bo'z bo'laverdi shunaqo. Lekin ko'nglingizga bitgan bir malım bor. Buni oshkorlig'ingiz yo'q. Bo'ladi hamsa ifodangizning to'liq yaxshi bo'lishini chin dilimizdan umid qilamiz. G'ayrat qiling. Rahmat. Yaxshi mislar ko'pchilik Maqsud Boynoyistingaga Abduxaliq Avut. Bu yil 24 yoshga kirdim. 7-qaror İpek Yolu Sadası programmasida qatnashishga maqsadim. O'zimni bir sinab beqish maqsadida keldim. Seyle kıldım bakka kirip aşık izlep gül ara gül çiraylar aldap meni tiken saldı dil yara gül dep söysem güllemezken gül idi olgan bilen dertte kalsam bir ömür sebep özüm köngül kara gül dep söysem güllemezken gül idi olgan bilen dertte kalsam bir ömür sebep özüm köngül kara Küydüm dep çaplasam Roz köngül bu dep kaptım ben Köngülümün meyvesi dep Versen sürtmeyip kaptım
şunca yüzsizlik Fursat berip ep kaptım Afsus seni süyettim Afsus sana küyettim Afsus seni süyettim Afsus sana küyettim Emdi untay seni untay Çokum unutmam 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 Çokum Rayonumuzda serkertilik rol oynayotgan miras çekiliş şirketi Mahirlarga Ahmet tilaydi. Ya da sen turuk gitsen o zirke pırkı. Ye. Karasın zirkte de ben mirasdan latyalarını yapıyorum. Ya ama doyun veşi koğu bu. Bu bek peyze kara çoğun küçük işgal çıkıdı tetip baka şundan aksa. Ben miras latyanı biz nakşı yitip ziriksem yivatımız abi. Ma açık ya ma ya. Pişigönük ya. Pezik yaptım bu. Yaxşımısınızlar ustozlar, yaxşımısınızlar ekran aldıki barcha ko'rinmanlar. Men Aqsuv Boy Naysdan kelgan Abduxoliq Ovutun amalari sizlar. Boyliqlar jiqilgan ha. O'zing ish kasb o'qiganmi? Yo'q, o'qimagan. O'qigan bo'lsang nima ish qila o'qiyotganding? Abduxoliq oldi bilan qizg'in qarshi olamiz. İpekli Sadas programmasiga kelganingizni, men naqshga kelsak ham naqsh to'g'riliq so'zlashning hojati yo'q. Muşundaq naqshni, muşuslabdagi naqshni aytib baqqan odam biladi. Mayli ovozingizning tövini bo'lsin va yoki yuqorisi bo'lsin. Hozir o'z sharoitida ajoyib yaxshi. Meningki mush Kamal gruppasi sizdek bir balga ehtiyojli bo'lganlik uchun balalarim to'shab ketib qolgan bo'lsa-mu, men yana qap yuraklik bilan o'rindiq aylandirdim. Mushuning yuzini qilib bo'lsa-mu, sizning ozmasligingizni chin ko'nglimdan umid qilaman. Kamil kamin xaplab ketmasa, xapil zimbilab degandek bir masalalar bor. Ya xaplab bo'ldi, demamsan. Xapil zimbilab degandek masalalar bor. Shunga Kamil kamin jo'q yaqin emas. Zoir shah qilshamay qoldi, to'g'ri tushunaman. Seni yo'q derdi dadaş bu. O'zingiz bir gap qilasiz endi. O deb baqadi-da. Inim. Sen hali bir xil. Mendaymiz cho'lpon bo'lgan titki naqsh bo'laydi kes deb o'yladim. Mozorlik kelsa-da. O'xshatgan bo'l, yaxshi aytib baka azarchi. Sen endi demasan, vaz kom soatning gibi. Lekin men o'xshayib kelsa, meni o'xshagan chopon kiyibsa, demak, men tanlig'ini kelganligim aniq tek turdi. Aldın qararını isingda baya Nurli'ninki mening gruppamda bo'lib hozir qanday qiqiyotganligini ko'ryapsa, diqqat qil. Amasa boshqa gapim yo'q. Yaxshi aytding naqshini inimdagi. Tishlik deydi. Artıq gapim yo'q sen. Yaxshi naqsh kelsan, yaxshi naqsh bo'lalaydi kelsan. Abduxoliq naqshandan bek huzurlandik. Naqshanga rahmat, qadamingga marhaba, xush kelibsa. O'g'oji inim bilan Kamil do'stam degandek sende kabiliyet var. Biz o'xshash ko'z qarashda. Meningki hozirgi qanday hissiyat turayotganimni men balkim bir o'zim bilishim mumkin. Ishqilib men o'rildim sen uchun. Bizningki Ramlidar rivoyat guruhimizmi seni shu ustozlarning guruhiga o'xshashlar qarshi oladi. Sen Mıda qarab baxsam mening gruppamdagi asosiyatdan ballarni balkim sen toniysa bir kasbga ballar o'zaro tonishimiz. Shunlashqa biz seni qizg'in qarshi olamiz.
Lekin aşı muqim burun egellep o'tgan o'quvchilardan boshqa anda qarab baqsang men mushuni yengib men mushu bir o'rinni men egallab o'tira olayman deydigan ishonch bo'lsa senda bizning qo'limiz ko'ksimizda. Shuning uchun aylanmayapmiz. Ha, tanlığın afkam. Benim ahir talışım Miras ochiqlari o'zgacha esil tam, materiali alayda tayyorlangan. Ochiq ichida huzur ichida lazzat. Har tishlaganda ochiq tamning lazzati ham sezgingizni o'taldirdi. Ham sezgingizni larziga soladigan lazzati cheksiz miras ochiqlari. Tanlangan ziroat, toza burchaqlar, quvvat yemish, shifoliq retsept bilan tayyorlangan. Saharda bir qacha ruhli bir kunning boshlanmasi, kechda bir qacha harduq ala. Miras, qora kunjut, qizil burchaq va jag'day qo'noq umashlari. Hürmet kurban ustası. İpek yolu sadasın, süygünün yok şidrasın, kuş havazla seydasın. Unda qalsa bizning Kamal grupimizga qaraysa, Kamal grupimizga qarab, o'zing bir mayerni tanlaysa, shuning bilan hozir 30 sekundlik naq maydon Şinjan yetishini qarab olmayman, keyin Yavaş ikinci ratki Baxtiyar diye ağınızdan düşüyor. Satarım targe canrişsidi Tarışıp çalsam Eninkin alısıydım binavani Könlünü alsam Keçirgün sen nasra özünni Minin dünükürptün sebepni Keçirgün sen nasra özünni Minin dünükürptün sebepni Minin dünükürptün sebepni İkilanglar ikki uslubda naqshi aytdinglar. İkilanglarning ovoz tusi ikki xil uslubdagi ovoz tuz. Men tunigan Baxtiyorni tanlagan vaqtim dedim bu Baxtiyor o'zimning inisi bu. Endin texi bu kichik men bunun bilan tanishima bilishima men Baxtiyor bilan yana davomli aloqalashib Baxtiyorni davomli tarbiyalasam Baxtiyor bilan davomli biz o'zaro o'rganishsak bo'ldi. Men mushu musobaqaning afzalligi sabab tufaylidan Abduxoliqqa boshqa guruhdagi bolalar bilan musobaqa tushish sharoitini yaratib berish uchun bizningki Kamal guruhimizga Abduxoliqni qabul qilganligimni e'lon qilaman. Baxtiyor İpek yolu sadasın, süygünün yok şidrasın, kuş havazla seydasın, İpek yolu sadasın, İpek yolu sadasın. Qani unda qolsa, ustozlarga berilgan basukot ta'tir sanaq boshlandı. 5 4 3 2 1 Köpten köp rahmat. Lekin men islamman. Bizning Yepek Yolu Sadasi programmamizning ishki sizga menga ochiq. Chimo. Qanday qolsa o'zingizning ko'ngil so'zini bizga deb o'tgan bo'lsangiz qani. Oldu bilan misha kelib, shunu seni tanlanishimga intan xush bo'ldim. Shundaqla meni misha qo'llab yuvatgan ota-onamga, suyimlik ayolimga cho'nqur rahmatimni aytaman. Buningdan keyin yana shu san'at sohasida davomli tirishib maqaman. İnsan degan hamon nima? Biz ko'klaymiz shunga g'anima. Növbətdə səhnəyə çıxmaqçı olan Mayirimizin nömrü Arvu Sanwu 25 35 qini səhnəmizə mərhəmət. Tayyorliqlaringiz puxtimi? Ha, puxta, yaxshi qilib oldim. Bo'ldi, amsa sahnadagi o'zingizning eng yaxshi ifodalaringizni chiqarishingizni chin dilimizdan umid qilamiz. Amsa biz sizni orqa sahnada saqlaymiz. Xayrat qiling.
Salam, ekran aldiki aziz ko'rmanlar. Men Şinjan Yakkandan keldim. Meni İpek Uzadaz qatnashishga maqsadim bo'lsa, naqsha yetish iqtidorimni bir qitim sinab baqish, ya'ni ustozlarniki bahasini bir anglab baqish maqsadida keldim. Şehirlerde aman bulg'in men yo'q shaharlarda aman bulg'in men yo'q shaharlarda aman bulg'in men yo'q shaharlarda aman bulg'in yuragim sen bilan qayg'urma azizim diligim sen bilan aman bulg'in yuragim sen bilan qayg'urma azizim diligim sen bilan aman bulg'in aman bulg'in aman bulg'in aman bulg'in aman bulg'in hayat safirimda aman bulg'in Baxtim dilay yarim aman bulg'in Ayan safirimda aman bulg'in Baxtim dilay yarim aman bulg'in Bu qismat ayridi seni menimdin Yosh to'kma kulib qol aman bulg'in Bu qismat ayridi seni menimdin Yosh to'kma kulib qol aman bulg'in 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 aman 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 Cəsur yigitlərinin oldun tanlışı bulub kelayotgan Şinjan Kamal Xalqara Sol çerkdə Kamal kiyim-kechakları mayırlarga omad tilaydi. Özüm Yakkan Aysi ilişki bazlardan geldim. İsmim bolsa Abduqayımcan. İsmin yaman uzun turdu ama iki kız yapıp tüyütü öttün ismin Abduqayım dedin ha? Kesipçi ofkam kesip. Kesipim Goncu'da şu ticaret bilen. Akşamı şehir kulüplerden akşayıp. Abduqayımni men uzun yil bo'ldi yaxshi bilma. Bizningki yaxshi inimiz. Kasbga ammo lekin o'tdek ishtiyoqi bor. Bu bir o't bu. Bu inim Yakkandan kelmadi, Guangzhoudan keldi, ataytim shu musobaqa qatnashimida. Men buningki mush kasbga bo'lgan o'tdek ishtiyoqi bu kasbni bizniki bu naqshi muzikani bir gulxon o't desak, bu oshining atrofida men kuyab ketsam mayli deb oyilib yurgan bir parvonada.
gayretinge apırı inim. Rahmat. Ben öğrüldüm sana. Seninki muşu 7. kararlılık İpek Yolu programımızga muşu yaşla bilen birlikte ben bir özlemni bir sınap bakay. Degen maksat bilen atayın uzun yollarını besip kılıvatkan hizmetlerini taşlap, ticaretlerini taşlap, ailedekilerini taşlap müşaki kəgininge, muşu programma katnaşkınınga çün köңlümdün rahmet eytime. Şunun bilen bille bizninki gruppaga kelip özäňni sınap biqişiňni mı çün köňlümdün ümit kılıma. Çıraylık etti anlaqşini. En ahırkı yere təsir qıp ketdim. Aldığımı çıraylık. Abay deyişkendek bizning ma gruppadagi bolalar bir-birsidan hozir xillanib hozir yomon emas bir holat bo'ldi. Agar xohlasang biraz bilan tushib yo birazini muqim qilib bersa yo o'zing muqim bo'lsa degandek. To'g'ri. Ha. Hojika. Aldı bilan muborak olsun. Bu naqsha bizningki 4-qarar Ipek Yolu Sadasi programmasining chempioni Abdug'ani o'rindigan aşı balaning ijodiyati. Abdug'aniyni bek chiroyli aytgan, bugungi sharoitni sen bek chiroyli aytding. Aldı bilan tabriklayman. Mening gapim xuddi Zoir kamga, Po'lat kamga o'xshash. Bizning guruhdami sarxil bolalar bor. Senmi sarxil. Növtida o'zingning ta'limini sinab, mümkün bo'lsa bizning guruhda qilib qilishingni bek umid qilaman. Yoki bo'lmasa, menga yana bir balni muqim qilib bekitib berishingni chin ko'nglimdan umid qilaman. Benim ahırık tanışım. Ben bir aşıqman. San'atning aşıqıman. Ögünüşdün ögütüşkice, ögengüçüdün yetekçi boluşkice kalbim aşıqlıktan, kadimim izcillikten yenip bakmadı. Bu yükseliş jarayonida arzuimning kamal tapadığını işardım. Çünkü ben kamalni özümge hamroh qildim. Kamaldan ham ishonch topdim. Kamal kiyimleri yigitlik tadqiqomatingizni namoyon qilib, mendek har bir arzu egisini kamaliga yetkazadi. Po'lat ustaz. İpek yolu sadası, suygunu yok şigrası, hoş havazla seydası, İpek yolu sadası. Muş Qatar'daki birinci Qatar'daki Hüseyin Egesi var ağinimizden musalmış baksam. Some people want it all, but I don't, but nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond ring. Stop. Akılma kızargandek, kızıl yüzlüm yarim, kızıl yüzlüm yarim. Not bilen yukargandek, şirin sözlüm yarim. Not bilen yukargandek, şirin sözlüm yarim. Stop. Xo'sh, Po'latga, sizning tanishing'iz. Abduqimjon Jiraqdan kelgan bizning mehmonga, ammo Zoirni deyishcha. Ammo lekin rasm bizning ma guruhning ichidagi yomon emas, balni talmaylik pakak ko'rni qolgan uchaysan. Jirak deyman. Lekin gap yo'q, chataq yo'q. Mishani taldikmi? Po'lat tursin deb tanlagan ekan, bundan keyin biz endi shu abayaq deyishgan o'xshash bir ailening kishilaridek birga mangmiz. Ma qıtımda müşfikam muqim qilib berdim. Muborak olsun, muborak olsun. Oradan saqlab qoldingiz, muqim azab bo'ldingiz. İpek yolu sadası, suygunu yok şigrası, hoş havazla seydası, İpek yolu sadası, İpek yolu sadası. Abduqim, yürek sözlerinizni birlikte anlap bakaylı. Ayolim ve ailekilerimge meni izchil qo'llab arqa septinim qilgan ağillerimge sizlarga rahmatimni bildiraman. Men uchun o'rindiq aylanmagan 5 ustozga rahmatimni bildiraman. Rahmat, sizga ko'p rahmat. Ipek Yolu Sadasi programmamizning darvosi mangu sizga ochiq. Sizga rahmat. Mana yana bir javob beringlar bolalar. Abduqayyum
mübarek bolsun. Men nurgun nakşı yazıptım, nakşı köy şiiri yazıptım ha. Lekin sençirek birer nakşını etip bakmadım şunda çoğun seyanıda. Sen bek bakitlik. Doğru mu ya? Doğru. Muşu Abdüqayyim'ninki Abdüqayyim'din mi jırak yerden kelgen mayırlı olması gerek değil mi? En uzak yerden kilip en yakın halette ustazlar bilen udul turuş bekbaxtning simvolu ha. Muşu Yipek Guli sadasınınki bir desti gülü var. Muşu ne? Atanan nerede? Hazır yekende. Yekende ma sen yekenge berip muşu bir desti gül gerçi solup kalsın muşu Yipek Guli'ninki bir köngli eken dep atananga yetkizip koyuşunu ümit kılıma. Ma gülden başka sana bir kartı vereyim mi? Kanda? O kartı bolsumu 8. karar Yipek Yolu sadasıga sen Guangzhou'dan kelip la birinci basqışqa müşäk tok çıksan buludu. A'la sifatlik un maylari bilan hammamizga sog'lomlik ato qilib kelayotgan Şinjan Başbarmaq dehqonchilik mahsulotlarini echish cheklik mas'uliyat şirkati mahirlarga omad tilaydi. O'xshash ishga turibdik-ku. O'xshash kirama Başbarmaqning yong'oqmay ekan ma'vo sizning shumi ya? Mening shunga o'xshatdi, ishini bir ichib baqayli, o'xshashmi emasmi? Men bir achay bunarsini. Mushuki. Ha, mushu, mening mushu. Bu Başbarmaqning yong'oqmay nayt yaxshi chiqdi-ku, shuni o'yitkilam kunab qoldi buningga. Ishkilimiz uyga borib o'yitkilimga xo'sh qilib o'tmaylimi? Anamsi. Növbətdə meydana çıxıdığan mayırımız 2541 numaralık mayırın səhəni təklif qılımız. Mübarək bolsun Almira, xoş gəldiniz. Almira'nınki bugün ifadəsini tolum yaxşı buluşun için dilimizden ümit qılımız. Əmiz sizni barlıq mahirlər bilan arıq səhni saxlayımız. Xeyrat qılın Almira. Rəhmət. Yaxşımsızlar köpçülük. Mənim ismim Almira Muxtar. Bu yıl 23 yaş, Tumşıq şəhərdən gəldim. Yipek Yolu sadası qatnaşdıq məqsədim bolsa, özümni bir sınab beqiş məqsədidə qatnaşdım.
Yar köngül versen bana. Oğaz çıralık geldi lan. Eşkıdan köymez midir? Eşkıdan köymez midir? Bağara yürümez midir? Yar pervanısın. Men onun pervanısın. Men pervanesi ezgen şu yakçın men cahan emarsin. Ezgen şu yakçın men cahan emarsin. Men cahan emarsin. Yaxşımsızlar, hörmətli ustazlar və barcha ko'ruvchilar. Mening ismim Almira Muxtar, o'zim Tumshuq shahridan keldim. Pinktendim. Nima kasb bilasizsiz? Men bu yil san'at sho'yanini bitirdim. Nima kasbni? Musiqa ma'rif kasbini. Ovozning yingsi bekchiroq kelgan. Bizning boshqa o'quvchilar o'xshash sizlar kunni klubda naqsh aytib turmag'ashqa mashqga. Shunga hozir hamda bizning sonimiz to'shaqliq. Bolalarimiz bir-biridan hozir asosi xili ojizligidek bolalar yo'q-da. Ammo bolalar qaysi ko'rib buni tanlasangiz tevjan qilib hozir shu Pekinga uchib baqsangiz, shuningdan o'talasangiz, o'tirsangiz, o'tolmay qolsangiz shu bolaning o'rnini muqimlashtirsangiz, ko'ngil og'riqi yo'q bu yerda. Shunday bir ahvol endi bu. Hamma guruhida o'zingizga o'xshash shu uslubda naqsh etadigan qizlardan biror talba. Ba. Ko'nglingiz xolisa shular bilan birga bir peki aytib baqsangiz bo'ldi. Avvalma üçümüzden birini tanlayalım. Endiki çeşleşim. Aldı bilen şu meni qo'llab arqa sepda mayli urug' tuqqanlar bo'lsin, do'st birodarlar bo'lsin, meni qo'llab nishaga da'vat qilib bir qatnashib beqing degan barcha yaqinlarimga rahmatimni bildiraman.
Şundaqla mevcut üründük, aylandığımağın barcha ustazlarga köpten köp rahmet. Mening ahirgi tanishim. Güzel arzu hareketke aylanganda hamma kishi baş parmağını çıkarıdı. Hareketke kelip güzel menzilge yüzlengen Şinjan Başparmak dehqonchilik mahsulotları etish mas'uliyat şirkati naqshlarda kuylangan yaxshilarning baxt belgisi. Başparmak estin çıkarmaz yarni çoğmuna Kamil Celil Ustaz. İpek yolu sadasın, suygunun yok şidrasın, kuş havazla seydasın, İpek yolu sadasın. Ay şu arkadan sanğanı ikinci orunda otagan oğul siz. Vay menem. Kurguyu uçup ketdi. Qışqa yolga qara. Mizan gülüm, mizan gül. Yarın gülü reyhan gül. Kıskan gülümüz septe gül. Şahzade han aya yare. Tong seher gül şehdayan Sayrang şirin canım bol. Xo'sh, Kamil Celil Ustaz. Hazır mishada o'tagan barliq ustozlar o'zining hammadan tez, hammadan mushkul holatda o'tab bo'ldi. Sizga nisbatan bu hammadan qiyin bir ahvolga uchradingizmi deyman. Xo'sh, lekin yana o'xshashlar bizning programmamizning o'yin qoidasiga binoan cho'qim ikki mayirdan birini tanlab bersangiz bo'lmaydi. Birodarlar. Kamil izhori. Bu singlimizning ovozi sizlarga yoqdimi? Çavak çırağına yakkan boz. Ya sen candan çırağına bırak. Ma birodarimizning ovozi. Teyze işkilisine çıkın. Bu mening bir qusak inim. Çavak. Yaman yerden çıktı ya. Bu mening bir qusak inim bu. Lekin bu qizning ovozi chiroyli. Chiroyli. Buning ovozi chiroyli. Ikkimiz bir uyda bo'lgandan keyin men seni o'zim tarbiyalab olaman. Xo'p. Uğavlıqası. Almira, mübarek olsun. Mübarek olsun. İpek yolu sadasın, suygunun yok şidrasın, kuş havazla seydasın, İpek yolu. Mana, hürmetli kızlar. Bizning birinchi bosqich tanlash bosqichi nihoyatda yuqori pallada ilib berilyapti. Nurg'ulg'an qiyin tanlash bosqichlarini beshini o'tkazayotdi. Unda bo'lsa, Hasanjonga yana fursat bor. O fursatlarni yana bizning ustozlarimiz beramiz. Ta'tir sanoq boshlandı. Muborak bo'lsin Hasanjon. Adlatsiz ustoz o'zi mayliqni bildi. Unda qos davomli. Biri Hasanjonning mardligiga, yana birisi Hasanjonniki yaxshi naqshchi ishkanligiga ta'sirlanib Kamil o'zi tavtay qilib bo'lgan amaliyotda xafa bo'lib ketmaydi. Men ta'sirlanib, men bir sinab boqay dedim. Sizga yana bir fursat beray dedim. Rahmat. Bu fursatni cho'qim chang tutamiz. Unda bo'lsa, Adila Sidiq ustozning miras gruppasidan bir mayirni tanlab pekeychisiz. Qani, tanla. Okey, endi ko'zoynakda qolgan birodarimiz. Xo'sh, qani. Beg'inga keray desam,
Şarap olmasın deyman sayarni sığınganda gitarımni kuylayman yarım barsam mallanga o'stan bo'yingni bo'ylab Açsan meyle eypimni buzma emdi keyfimni sen dokmuşten ütep kettin güle dolqulutup kalbimni geçtim geçtim tügeçtim tügeçtim sen dokmuştun ötkende özsüz Adile Sıdık Ustaz. 2 mahirden 1 mahirni talab bering. Men örülmesem ketmekçi olan adamdı. Lekin biz birlikte ijadiyat kılıp, eser çıkarıp özümüzün dünyasında oynayacağımız balağı verip sahneni. Oldu. Vay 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 vay. Sizge mi hem ben örülgen. Demekçi oğlum mayılığım, qayılığım bu aşka örülgen. Siz mi hem yüzümün şunçilik kötegen tığız. Baktım bir keçir iterim siz beni. Olay çatak yok. İpek yolu sardasın, suygunu yok şigrasın, hoş havazla seyrasın, İpek yolu sadasın, İpek yolu sardasın, suygunu yok şigrasın, hoş havazla seyrasın, İpek... Teatr sanak başlandı. 5 Mübarek olsun. Polat Kırsı Ustaz. Hayırlı olsun dedi. Mana muşu Çin hissiyat. Loda degan loda yana. Manda demekçi oğlum, abay aylık kummulluk bir indimiz var dep, platkam tallayma, pomuz ketmen degan. Oyundan ben tallayım dep boğuca, zahir mi bana oça çoğantay turup ki bis boldan kaynini bis işte oyunu ufkimiz akşam ketti. Lekin isminiz nimte? Adilcan. Ha abi ya dişvatı paranışvatımız o. Mafkamның bir qo'saq fikisi. Esencan ama bu maşından eski. Meri muhabbet degan. Endi endi bir fursat mening şu suyumlik yeni singillerimden birini muqimlashtirib bersa, ya bu biz şunu o'ylaymiz. Qo'shimda qilsam, Adiljon. Hujum gruppasidan bir mahirini tanlab musobaqa qilsangiz bo'ldi. Keyindeki siyah kostyum. Sazlani aslı gül tacı mukamler Bo'ldi. Ketada. Siliyen candı dep ağlar Bilimdi seyle dep ağlar Seni kelmeydi dep ağlar Bayavan çıldı zar yığlar Hoş. Bulandır sarsas. Hemse. Adilcan bilen kila qıtım. Ha? Bu 8-ci qıtımda Adile billa yaxshi bir şu hamkorlashsaq. Qanda? Oldu. Mübarek olsun. Oradan saklap kaldınız. Devamlı bir fotoğraf. İpek yolu sadasın, suygunu yok şigrasın, hoş havazla seyrasın, İpek yolu sadasın, İpek yolu sadasın, suygunu yok şigrasın, hoş havazla seyrasın, İpek... Hoş, Adilcan. Əmin sizden yürek sözlerinizi anlaydıgan payet geldi. Qani.
Bu birinci qatim kelishim bo'lmag'achqa, men o'zimga bek besim qo'yatmadim. Onun üstüge bu yerda o'zimning yaxshi ko'rgan, o'zim qilgan naqshlarni o'rindag'imda o'zimni xo'sh. Hesapda shu sababli kelgan. Bakdan do'si yuqori naqsh etmasammi, o'zimning ahanglarini shu televiziya kanallarida anglab qalsam, xalqlar deb shu vajdan kelgan. Anladı. Rahmat. Davamlıq anlayırız. Allah'ın kolluğuna rahmet. Dosyana hamkarlasak buldu. Allah'a rahmet. Rayonumuzda güzellikni söygüçi hanım kızlarının aldın talışı bulup kelavatkan. Ramnidar markesidagi ishonchlik girim buyumlari bilan hammamizning yoqtirib ishlatishga muyassar bo'lib kelayotgan Xinjiang Ramnidar xalqaro so'l chekish shirkati Mahirlarga omad tilaydi. Adaş yaxshimi? Yaxshi adaş. Yaqin yaqtiranda yaxshi o'yin ishlatsa. Men yaqinda yaqin bu Ramnidar markesidagi bir yurish mahsulotlarini ishlatayotgandim. Ko'rib boqay. Buning ichida kirpik uzartishlarki, anondan keyin oqartish buyumi bor ekan. Aqartishmay bak, teriga bak yaxshi singadi ekan, ishlatib ko'rib boqay. Ma'quldash, rahmat, men ishlatib ko'rib boqay. Ma'qul. Kishiga nurg'un go'zallik mujassamlangan. U ba'zida sirliq, ba'zida nafs, ba'zida jalbkor bo'ladi. Go'zallikda yuksalish uchun nurg'un sinoqlarni boshdan kechirishga to'g'ri keladi. Men go'zallik yo'lida kaskinlik ham talabchanlikdan to'xtab qolmadim. Bu yo'limdagi hamrohim Ramnidar. Birinchi darajalik mukofotga erishgan Mayirni Xinjiang Hojun so'l chekish shirkati 20 ming yuan qiymatidagi pianino bilan mukofotlaydi. İkinci dereceye erişken Mayırımızın olsa Xinjiang Miras şirketi 15 ming yuan qiymatidagi elektronlik quroll bilan mukofotlaydi. Üçüncü derecelik mukofotga erişken Mayırni Xinjiang Kamal so'l chekish shirkati 10 ming yuan qiymatidagi mikrofon bilan tartiqlaydi. To'rtinchi bo'lgan Mayırın bo'lsa Xinjiang Başbarmaq dehqonchilik mahsulotlarini echish cheklik mas'uliyat şirkati 5 ming yuan qiymatidagi gitar bilan mukofotlaydi. 5. dereceye erişken Mayırımızı Xinjiang Ramnidar xalqaro so'l chekish shirkati 3 ming yuan qiymatidagi tutlar bilan mukofotlaydi. Yipek yolu sadası, söygünün yok çehresi. Kuş avazda seynası, ipek yolu sadası. Ipek yolu sadası, söygünün yok çehresi. Kuş avazlar seynası, ipek yolu sadası. Kadın ipek yolida jaranglaydı kongura. Gitar kengri dalaga kuy naqshimiz bekira. Gümüş tağlar çok esi nur qaytıdı yürekke. Güç birdi naqshimiz tümelligen çiçekke. İpek yolu sadası, söygünün yok çehresi. Hoş avazla sen